Salamat bo'linglar. Endi 15 yildan beri bosh sahnada ijod qilamiz. 15 yildan beri ko'p hazillar qilganmiz. Shu bugun emas, kecha. Nimaga to'g'ri bo'lsin, kecha ham shu gapni gapirib berdim men muxlislarimizga. Telefon bo'ldi menga, ki ortiq aka 2002 yil bir hazilda aytgansiz. Men o'zingizdan eshitmaganman-ku, boshqa odam gapirib aytgan. Shuni o'zingiz aytib bering deb nima qilgan uchun shu chiqishimni shu nima bilan boshlashga qaror qildim. Bilasizman, sizlarga aytib beraman, keyin ma'nosini aytamiz. Xullas, bir yigit olamdan o'tadi-da, 5-6 tilla tishi bor ekan aka. Qarindoshlari endi or bilibdi-da, shu tishini olayotamizmi deb tishi bilan ko'mibdi uni. Buni eshitib bir muttahamni yarim kechasi uyqusi qochibdi aka. Kelib boyagini kovlab olibdi. Endi tishini olaman deb turgan ekan, qabristonni qorovuli kelib qolibdi. Endi qochay desa shuni deb keldi, 2 metr kovladi. Yertasiga olib chiqib, bir chetga o'tib tishini olibdi-da, yana qaytarib qabristonga olib kirishga duxi yetmasdan yo'l chetida ushlab turibdi. Bir yigit to'ydan kelayotgan ekan, mashinada ozgina olgan, mashin tagiga tashlab qochib yuboribdi-da. U bechora, men urib ketdim, meni nima bo'ladi deb qo'rqqandan ovora uni suvga tashlab yuboribdi. 5-6 bola baliq ovlagan chiqqan ekan, qarmoqqa lashib chiqqan ekan, qaytarib suvga tashlashga vijdoni qabul qilmabdi-da, oborib shaharda bir dumni tagiga o'tkazib ketibdi uni. Ertalab kampirlar chiqib ko'rgan, militsiyaga telefon qilgan, militsiya doktorga telefon qilgan, doktor obam pul skoriyaligi operatsionniga olib kirib ketibdi uni. 3 soatdan keyin vrach chiqib, peshonasini terisini artib, vaziyat og'ir, lekin yashaydi deymish. Taqdirni qarang. Endi o'rtalamda olib qaraganda hammamiz ham yashayapmiz. Birinchi va oxirgi marta yashayapmiz. Hayotimizda ma'no bo'lishi kerak deyman men doim. Shu etik o'tib ketganimizdan keyin eslasin bizlarni. Palonchadan masalan bir yaxshi uy qoldi, paloncha bir yaxshi ko'cha qurib berdi xalqqa, paloncha bir bog' qurib ketdi deb eslasin deyman. Borda oramizda masalan umrini bekor o'tkazib yurganlar ham borda, to'g'rimi? Mana bitta qo'shnim bor aka, g'irt bekorchi, lekin uyni 3 etaj qilgan. Mashinalarda ham zo'rda minib yuradi. Men aytdim, qo'shni nimani hisobiga bu desam, men deydi, garra o'ynab yutaman deydi. Men aytdim, men bilan o'yna qaraman, ko'ryapsan qanaqa garra o'ynaysan desam, voy garrovni qarang, odamni bolasini kalasa kelmaydigan gap. Aytadi, 5000 so'mdan deydi garrov deydi, o'zimni uni chap ko'zimda tishlayman deydi. O'zingni aytsam, ha dedim, aytdim, mana 5000 tishla desam, u svolishni ko'zi protez ekan hali yasama. Bular uni o'zi tishlarni joyiga tiqib qo'ydi. Ketdi 5000 quloqni ushlab. Yo, hali bu hammasi emas ekanda. Xohlaysanmi yana 5000 endi 10 ko'zimda tishlayman dedi. Men aytdim, ha bittasi protez, bittasi ko'rib turibdi, endi ko'rmasa qanaqa bu? Men aytdim, yutqizdi yo, hozir 5000ni qaytarib beradi deb 10 ko'zatsam 10 ko'z dedi. Mana 5000 tishla desa, u tishi protez ekan. Yo, og'zali ichar. Ketdi 5000 quloqni ushlab. Lekin menga qo'shilib umr ham ketyapti-da. Men o'zi mana shunaqangi haligi ma'nosi bor gaplarni gapirishni yaxshi ko'raman. Men bu yangi reportyorda ham bor shunaqangi. Xullas, bir yigit quyonot ovlaydigan ovchi ekan. Faqat quyon otar ekan. Olamdan o'tibdi-da, nariyoqda endi kitoblarda yozilishicha savol javob bo'lganda, xullas, aytibsan, gunohing ko'proq deb boyagi quyon ovchini quyonga aylantirib yana qaytarib jo'natib yuboribdi bu yoqqa. Endi quyon ovlagan biladi-yu quyonda hayotini. Qo'rqib o'rmondan buyon qarasa, tashvishini bir ushlab turgan ekan. Quyon tilga kiribdi, ey ovchi debdi, men ham senga o'xshagan ovchi edim, quyon ovlar edim debdi. Desa haligi ovchi aytibdi, undan masalan qiyinsan, oldingi hayotda men quyon edim deymish. Taqdir. Mana shu yerda o'tiribmiz, har birimizni o'zimizga yarasha taqdirimiz bor. Mana bizniki qiziqchilik, sizlarni kuldirish. Endi qiziqchilik biroz murakkabroq kasb, kamligidan ham bilsalaring kerak. Ijara rahmlaring kelmasin, oson tomoni ham ko'p. Mana hozir Zokirjon bilan hayotda bo'lgan voqealarni gapirib beryapmiz, kulyapsizlar. Faqat uni ko'ra bilish kerak ekanda. Mana shu oldingi yozda bir do'stimiz Rossiyaga ketadigan edi, shu kuzatgani vokzalga bordim. Hali poyezd kelib to'xtadi, bir poyezd odam turibdi ekan vokzalda, shuni yopishdi-da. Muzey odam ustidan chiqib ketdi, muzey odam bir xolani derazadan tortib olishdi kampirni. Joy 15 minutda joylashdi bir haligi poyezd odam. Kulgili tomoni, poyezd 3 soat turar ekan bu yerda. Ko'rish kerak ekanda bu kulgili narsani. Poyezd deganda, endi bizni Urgut yigitlari, biz Urgut rayonidan ekanligimizni bilasizlar, shustri deb ko'p latifalar aytishadi haqiqatan ham. Bizni yonimizda Taylov degan rayon bor. Urgutdan 3 ta yigit, Taylovdan 3 ta yigit Rossiyaga ketadigan bo'lib qolibdi. Bu Taylovlikda 3 ta bilet opti endi, bitta-bitta har bir kishiga. Urgutlik 3 ta yigit bitta bilet topdi.
Tayyorlanib bo'ldi, hayronmiş. Uchi o'qani olib ketar ekan bitta biletga deb tursa, hali bilet deb tekshirgani kelgan ekan, 3ta yigit shib hojatxonaga kirib ketibdi. Hali eshik taqlatib bilet desa, shunday chiqarib biletni uzatibdi bittasi. Bitta hojatxonada bitta odam biletni tekshirib ketdi. Tayyorlanib bo'ldi deb dahshat ekan. Qaytishda biz ham shuni qilamiz debdi. Qaytishda Tayyorlanib 3ta yigit bitta bilet topdi, urg'itib bolalar umuman bilet olmabdi. Yana bular hayron. Bir bilet qanaqa ketar ekan bular deb tursa, bilet deb kelgan ekan, hali Tayloqda 3ta bolasi endi bitta-ku bilet. Yugurib hojatxonaga kirsa, urg'itib bolalarga kelib eshik taqillatib, bilet. Bilet degan ekan, unda chiqarsa, biletni olib narga hojatxonaga kirib ketishibdi. Hayotda bo'lgan voqealarda qarang, oson. Bir narsa o'zgartirish ham kerak emas, shuni aytsangiz kulaveradi. Men keyingi bir 2 yil ichida otam haqidagi hangomalarni ko'p gapirib beryapman. Otamiz qiziqchi emas edi-ku, hayotda shunaqa kulgili gaplarni ko'p gapiradilar. Yaqinda qassobni oldiga boribdi, xo'jayin berdi, 2 kilo go'sht berdi debdi. Xo'jayin deganiga endi qassob go'shtni zo'r joydan kesib, yangi gazetalarga o'rab uzatsa, hali otamiz olib ketayotgan ekan, aka, xo'jayin dedingiz, xo'jayin kim desa, kampirimda boshqa xo'jayin yo'q deymiş. Uyda parabolistik antenna qurilgan. Otam kelib qoldi uyga. Da qo'ysam arab telekanalida futbol bo'layotgan ekan. Val arabiya, mahayahayahayah deb turib, otam eshitib turadi-da. Mahayahayahayah desa, Alloh akbar deb qayrar ekan. Arabiya bilmasmanmayah, Alloh akbar. Ko'zi oddiy, lekin qiyin tomoni ham bor o'rtada qiziqchilikda. Nima uchun? Bizda xalqimiz kulishni xohlaydi-yu, lekin kulgi bo'lishni xohlamaydi. Xuddi hamma jannatga kirishni xohlaydi-yu, lekin hech kim o'lishni xohlamaganday. Masalan, doktorlar haqida gapirsak, doktorlar xafa bo'ladi. Militsiyalar haqida gapirsak, aya militsiyalar xafa bo'ladi. O'rtoqlar, mana shunday paytda aytib qolishimiz kerak, sizlar to'g'ri tushuninglar. Biz doktor haqida gapirsak, doktorlarni ustidan kulmaymiz. Bizlar shu sohada adashib yurgan shu sohaga dog' tushirib yurganlarni ustidan kulamiz. Buni farqi bor o'rtoqlar. Borda bunaqalar hamma sohada. To'g'rimi? Mana masalan, militsiya. Bir yigit militsiyaga ishga kirmoqchi bo'lib hujjatlarni olib ketdi, nachalnik hujjatlarini ko'ribdi-da, yaxshi. Endi imtihon qilamiz-da. O'tgan kunlarda kim yozgan desa, telefon jirillab qapti. Alo. Bo'ldi, hozir boryapman deb chiqib ketsa, qabulxonada bir serjant o'tirgan ekan, shikkap yigitlar bo'ladi-yu. O'rta serjant so'rang, o'tgan kunlarda kim yozgan deb chiqib ketibdi. 2 soatdan keyin qaytib kelsa, va ishga kiraman degan bola qip-qizil qon o'tirgan emish. Hal serjant qo'lni shimarib olgan, o'rta boshliq bo'yniga oldi, akasiga yozgan ekan, deymish. Lekin doktorlar operatsiyadan keyin bemorni oldiga doktor kirib, bemor, operatsiya yaxshi o'tdi, lekin to'polon qildingiz. Narkozda ta'sirida bo'lganingiz uchun ko'p gapingizga tushunmadik. Nima deyatuvdingiz desa, bemor yotgan joydan doktorga qarab, "Padaringga la'nat. Men lampochkani almashtirgani kiruvdi." deymish. Lekin maktab. Direktor xonasida bir narsalarni yozib o'tirsa, qo'shni sinib to'polon qilayotgan emish-da. Bir pas qarabdi bo'lmabdi. Shunday kirsa 35 ta bola mahina qilayotgan ekan, eng to'polonchisini shunday quloqdan ushlab olib, olib kelib o'zini xonasiga burchakka tikka qilib qo'yib, oyoq qo'lini ko'tartirib, jim bo'lib qopti. Shu qilayotgan ekanda suvoli chamma to'polondi. Jim bo'lib qopti. 5 minutdan keyin hal direktor eshigi shunday ochilib, ikkita bolani kallasi kiritdi. "Ma'lim, boshqa to'polon qilmaymiz, ma'limimizni qaytarib bering", deymish. Hazil juda tabiati nozik narsa. Masalan, menga hazil qilishga eng qulay tema ayollar. Chunki xotin yonimizda bir hazil qilsak, xotinga o'xshab qolsa, bir kun apandi deb aytaveraveramiz sizlarga. Bir yigit do'stiga mehmonga kelgan ekan, "Mehmon, joyni qayerdan qilay, ichkaridanmi, buyoqdanmi?" desa, uyda bir zo'r yong'oq turgan ekan. "Yong'oqni tagida o'tiraylik" degan ekan, mezbon aytibdi, "Gapirmang bu yong'oqni, patirgalari." Kesib tashlamoqchi edim, prosta hosili borligi uchun nima turibman, yong'og'ini qoqib olay, ittasiga kesib tashlaydi bu yong'oqni patirga la'nat. Ha, tinchlik bo'lsa, xotinim o'zini osib qo'ydi mana shu yong'oqqa. Desa, mehmon, "Ko'chada yo'qmi?" deymish.
ayollar temasida men o'zim yaxshi ko'rgan, bilmayman sizlarga qanday ta'sir qiladi. Men o'zim nasa qilib kulamanda. 50 kilolik yer o'tirganimiz televizor ko'rib, 50 kilo. Divanda bir 150 kilolik xotin uxlayotgan ekan. Ta'sir qilaymi? 50 kilolik yer. Televizordan tas chiqib turib, ayolda xunigi bo'lmaydi. Esa xotin tur sani yo'q deyapti deymish. Baxtimizga ayollar sog' bo'lib, hazil qilamiz. Lekin baribir sizlarni qadrlaring, o'rinlaring bebaho. Keyin yarim kechasi uyg'onib ketsa, akamiz ko'zi osmonga tikilayotganmish. Ha dadasi, nima qilmayapsiz desa, xotin mana qo'shnimiz Abdurayim buvadan 2 million qarz oldim, shuni berishim kerak, pul topolmadim desa, xotin aytdi-yapti, menga aytmaysizmi debdi. Bir og'iz menga bo'ldi hozir hal qilaman. 2 million. Bo'ldi hozir deb bor derazam ochib, Abdurayim bo'l deb to'yam so'rini taqib o'tganiga, "Ho" debdi. "Yerim 2 million oladimmi?" "Ha, berish kerak mi?" deb, "Ha, ana shuni bermaydi." Derazani yopib, "Dadajonisi uxlavering, endi qo'shni uxlamaydi." Yer parvarlikni qarang. Lekin ayollar sizlar ham xursand bo'linglar. Dunyoda biron bir xalq, millat meni nazarimda ayolini bizchalik qizg'anmasa kerak. Ha, qarang aytganda uchta narsani birovga ishonma degan. Bedingdagi qurolni, tagingdagi ulovni, nikohdagi ayol birovga ishonilmaydi. Qarang, endi qurol tushunarli o'zingga qarshi ishlatilishi mumkin, ulov minib ketib qolishi mumkin. Endi nikohdagi xotin ham tushunarli. Lekin shunga bir misol izladim. Bir kitobdan topdim, opa. Xullas qadim zamonlarda endi podsholar urushga ketsa yillab ketgan-ku. U payt moshin bo'lmagan, samolyot bo'lmagan. Shu ishonch bo'lish uchun malikalarga sadoqat kamari bog'langan ekan. Bir yoshroq podsho ketayotib, yaqin do'stini chaqirar ekanda, "Do'stim, men ketyapman. Men yoshman, endi urushga ketyapman. Malika ham yosh. Imomoda menga bir narsa bo'lib qolsa, bu malika bir umr sadoqat kamari bilan yashamaydi-ku. Shuning uchun endi hech narsa bo'lmasin-u, mabodo menga bir narsa bo'lib qolsa, mana kalit" deb qo'liga sadoqat kamarini kalitini berib, otiga minib 100 qadam yurmasdan orqasidan do'sti yetib ketdi. "Shohim, u ochmayapti bu" deymish. Shuning uchun hech kimga ishonmaymiz sizlarni. Baxtimizga sog' bo'linglar. To'g'ri, endi sizlar tushunish biroz qiyin. Hozir emas. Bu qadimdan shunday. Mana ko'pchilik yosh kattalar biladi. Odam ota bobomizni yetim qovurg'alaridan momo havo momomiz yaratilgan ekan. Odam ota bobomizni uxlatib qo'yganda, shunday ko'zini ochsa, taxtiravonda momo havo momomiz o'tirgan ekan. "Bahke" debdi odam ota bobomiz. "Bahke" debdi. "Momo havo momomiz yo'q" debdi. "O'zingki" debdi. Kim odam ota bobomiz o'rnidan turib boribdi. Shundan meros bo'lgan ekan erkakda ayolning oldiga borishi. Bormaganda edi. Kelardi o'zlari. Borgan. Lekin tushunish qiyin. Yaqinda bir qizni ishga oldik firmamizga. Anketa to'ldiryapmiz, ismi sharfini yozdik. Tug'ilgan kuningiz desam 12 fevral. Qaysi yil desam har yili deydi. Undan ham qizig'i, Abu Sahiy bozorida turibmiz, bir opa kirib keldi, qo'ldagi bozor sumkasi bilan. Kirib keldi-da, magazinchiga qarab, "7-chi sinfga patinkangiz bormi?" dedi. Magazinchining ko'zi uch burchak, to'rt burchak bo'lib yana joyiga keldi-da, "Aniqroq" dedi. "7-chi B" deydi. Davlasi baylikka yaqinda bir jurnalist qizmandan intervyu oldi. "Ortiq aka, shu kulgili gaplarni qaydan topasiz?" aytib, "O'zim topaman" desam, "Ya, buncha gapni o'zingiz topolmaysiz, birov topib bersa kerak, bir hazil qilay" dedim. Nima aytdim, "To'g'risi gap, singlim, bu gaplarni menga ko'pini Muqumiy yozib beradi." "Muqumiyni tanimas ekan u." "Muqumiy yozib beradi" desam, "Yo'q-ey, telefoni yo'qmi sizda?" deb intervyu olaman u kishidan ham deydi. "Bo'lsa bo'lsin" deb nomer berib yubordim aka. O'shandan beri yo'q. Tushunmayotgan bo'lsa kerak. Lekin tarozini qo'yganda birday qo'yish kerak. Biz erkaklarda ham tushunish qiyin. Hosila ham bir voqeani gapirib bergan. Hosila Rahimova Xorazmda deydi, "Kans beryapmiz" deydi. "Kansdan keyin gastinisani 7-chi qavatga joylashtirib qo'ydi" deydi. Endi deydi, "Haligi yarim kechasi" deydi, "uxlayotsam" deydi, "tepadagi cherdak, boshqa yo'q odam. Balkon tiqir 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 qilyapti" deydi. "Nima qilsam?" "Mushukcha yuribdi" deydi balkonda deydi.
shunday borib eshikni ochdim, qo'rqmaydi u. O'zi Hosila tug'ilganda o'g'il bola bo'lgan ekan. Yo'q, rostdan. Roddamda almashtirilgan ekan keyin. Yuragini qarang. Qo'rqmasdan borib shu eshikni ochgan ekan. Hali aytayapti, Hosila xon, men sizni muxlisingizman. Men shu uzukni sizga niyat qilib olib keldim. Qarasam deydi, 500-600 minglik uzuk deydi. Nima qilish kerak desa, hech narsa qilish kerak emas. Ertaga konsertdan chiqib ketayotganingizda ko'pchilik sizni kuzatib qo'yadi. O'sha ichida men ham bo'laman. Ismim Qadamboy debdi. Bir og'iz Qadamboy aka, xayr desangiz bo'ldi debdi. Oldim qo'ldan deydi. Ertasini konsertdan chiqib mashinaga o'tirsa, faqatdan deydi, bir 20 ta erkak o'rtasida turibdi deydi, bir mikro muzikcha deydi. Qadamboy aka, Qadamboy aka, xayr deb shunday mashinaga o'tirib qarasam deydi, u Qadamboy o'zgarib qoldi deydi. Yana qarab qo'yib, bopta, ketaver, jonga ham tegib ketdi. Deymiş. Baxtimizga sizlar omon bo'linglar ayollar. Sizlar baxtlaringizga biz ham omon bo'laylik. Qishloqda bir amaki bo'lardi. Amaki emas, buva bo'lardi. Olamdan o'tib ketdilar u kishi. To'ylarda ko'rib qolsang, biz bo'z balamiz 18-19 yashar. To'ylarda ko'rib qolsa, seniki qacha dedi. Abob qarasa aniqmi? Kamchilik yo'qmi? Ishonsa bo'ladi deyurardi-da. Hammaga. Hamma qocharini shuni ko'rsa to'ylarda. Men javobini topdim shu odamga. Janazalarda ko'rib qolsam, sizniki qachon? Ishonsa bo'ladi. Uylanishga qiyin masala. Tengingni topish. Shunga Murod Ali O'tamala degan bir akamiz borlar, mushtim jurnalda ishlaydilar, shu bizga ko'p she'rlar yozib beradi qo'shiqqa. Bir she'r yozib berdi, shu bo'ydoqlarga bo'ydoqnoma desa ham bo'ladi. Shuni qo'shiq qilish haqida o'ylab turdik, o'g'lim, uchinchi o'g'lim meni shogirdimiz. Dada shuni dedi, siz dedi shu bir gitara chalib aytsangiz dedi. Endi o'z haqiqatda yoshlikdan orzu qilaman shu sahnada san'atkorlarni soz chalib aytganini o'zim havas qilaman. Shunga keyin shu birgalashib niyat qildik. Men aytdim, gitarani uncha yaxshi chalolmayman desam, men sizga o'zim yordam berib turaman dedi. Valiahdimiz mana Xudoy berdi qurbonim. Ikkovimiz hozir birgalashib sizlarga bir san'at namoyish etamiz. Qani? Ketdik. Yigitlikning eng zo'r fasli bo'ydoqlikdir yoronlar. Atrofingda kiryon bo'lar turfa go'zal jononlar. Bittasini yuzi oppoq zog'aradi bittasi. Murcha miyon bo'lsa biri tog'aradi bittasi. Boshqa bir uylanish bor bo'lsa men netardim. Qishloqdagi bo'y qizlarni ro'yxatini ko'tardim. O'zim ham jayitilgandim topga kelgan ayg'irday. Eng zo'r qizni olaman deb yurar edim qayg'urmay. Lekin hayol boshqayu hayot ekan boshqacha. Qiz topolmay sarson bo'ldim salkam 45 yoshgacha. Munisani aldash uchun yetishmadi talantim. Uni qiziqtirmas ekan meni pastu balandim. Hosilani aytgan gapi og'ir botdi ko'nglimga. Qalbisini tezsin akang degan emish selimga. Eshmatni qizi shahlo juda shaddod sho'x ekan. 40 yigitni sevgan bilan astanovka yo'q ekan. Dildor ham tashlab ketdi yuragimni qon qilib. Uni yo'ldan urgan yigit Qurbon Murod Xonqulov. Gulsanam ham arzir edi chin yurakdan sevishga. Uni sanjar ilib ketdi
sensiz yine yürüşke Hullas kızlar köp yediyor Top olmadım mağzını Mamam minge cahil kılım Tüflem kendim ağzını Ay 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 Rahmat. Salomat bo'linglar. Ich frage Sie, kannst du mir das Haarade schicken, wie ich mir da dann? Ha ha ha. Yo, yo, yo. Yo, Kudratinja. Korkma ey adam balası. Men seni do'stlashishga taklif qilgani keldim. Ya menga senga o'shan do'st kerak emas. Boshimda senga o'xshagan do'st menga ham kerak emas. Lekin topshiriq bor. Bizning planeta bilan sizlarning planetalaring aloqa o'rnatishimiz kerak. Ha, siz o'zga sayyoradan kelganmisiz? O'zga sayyoradan kelyapman. Uzr. Kechirasiz singlim. Singlim dema. Uzr opa. Opa dema. Bilmayapsanmi erkakligimni? Qaydan bilaman? Bir qo'limga tushsang bilasan. Uzr, uzr. Yani siz xafa bo'lmang, aka. Hozir sizlarniki, sizlarni o'zimizda erkak bilan ayolni farqini ajratish qiyin bo'lib qoldi. Qaysi kuni bekatda tursam Bir chiroyli qomati kelishgan yigit turgan ekan, qomatni qarang. Yigit kishini qomatini qarang desam, yigit emas, u mening qizim deydi yonimdagi. Ya uzr aka, men bilmabman uning otasi ekanligingizni desam, men onasiman deb ketib qolyapti da qilib. Shuncha xafa bo'lmaysiz. Uzr. Ismingizni? Ismim Zohirxon. Bizda erkaklarning ismiga xon qo'shiladi. Ha. Ayollarnichi? Voy qo'shiladi. Sat ayollar ismiga voy ekan, xoliga voy. Bilaman. Ya qiziq tuzilishingiz boshqacha ekan ko'rinishingiz. Endi bizga o'xshamaydigan jihatlaringiz ko'pga o'xshaydi-da? Ko'p, sizlarga o'xshamaydigan jihatlarimiz men shunda miyangizdan qanaqa fikr o'tayotganligini aytib berishim mumkin. Tak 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 tak. O'zim o'qiy olaman fikringizni. O'tmishingizni, kelajagingizni aniq aytib berishim mumkin. Ya bizdagi folbinlarda ekansizlar-da, folbin bor bizda shunaqa qiladi. Ya sizlarning folbinlaring bir 10% odam folbin bo'lishi mumkin, uni ham 90% noto'g'ri gapiradi. Bizda 100% har bir mana shunaqangi. Ha, ayting qani mani kelajagimni aytgan nima qilay? Kelajagingizni aytishim kerak bo'lsa, egilib turing. O'tmish bo'lsa-chi? O'tmish bo'lsa ham egilib turasiz, prosta men orqa tomonga o'taman. Qashib turmay tursangiz bo'lmaydimi? Bo'ladi. Ayting. Nimani aytasiz sizga? Nima qiziq kerak? Kelib chiqishim, oilam. Kelib chiqishingiz, sizning otangiz Qo'chqorvoy qassob, Chorsuda go'sht sotyapti. Farhod bilan hamkorlikda. Qovun chirdi. Meni otam Abduqahhor Samatov. Kasalxonada yotibdi aka. To'ppa-to'g'ri Abduqahhor Samatov kasalxonada yotibdi. Lekin sizning otangiz Qo'chqorvoy qassob, Chorsuda go'sht sotyapti. Uzr aka. Hazillaringiz boshqacha ekan, mehmonsiz hurmatingiz bor. Nima? Bizga nima xizmat aka? Xizmat shu, bir nimada bo'lsak, bir yaqinroq bir odam aloqada bo'lsak, masalan, biron bir tengimizni agar topib bersangiz, bir aloqa deyapsiz, qanaqa o'rnatish kerak aloqani? Mana asbob bor aloqa o'rnatadigan, mana. Nima qilasiz bu bilan? Mana shu bilan fikringizni o'qiyman. O'qing, o'xshab ketishib, shoshib ketishib, men fikrimni jamlab olay. O'qing. Uyalmaysizmi? Ha? Gap katta odam, uyat emasmi sizga? Xalq tanigan odamsiz. Nima qilding men o'zi? To'g'ri, bes bitta kansiz-ku. Qanaqa qilding? Nimani o'ylaganingizni ayting birga, bo'lmasa sharmanda qilib o'zim aytaman. Ayting. Ha, yo sharmanda bo'lmasa. So'rang, ayting. Yo, aytaveraman men, chiqaraman, uyatayapman. Men prosta o'yladimki, shuni hozir ushlab zooparkka topshirsam nech pul berar ekan deb o'yladim to'g'risiga. Odam bunaqa bo'lmaydi. Lekin qo'yil qoldi, men topdingiz. Odamlarni ham topaylik. Qani? Qaysi biri? Qo'y.
Hemen bak akamda görün. Akamda? Akamda mı? Ne demek böyle yaptı şu adam? Ben biletini yırtarak olsam bularken iki bar ağır kımmatıya aldım. Onun üstüne kaynısıydım hem derdi serpildi diye yaptı. Hayır. Bir tamam diyeyim kırılıkken. Kim gerek? Hoş. Ayalarımızdan bırak. Ben ayağımızda. Ne var ya ayağımız? Ona kan mı? Ha ona kan. Ben bir yerde kanser kuru oturum lan. Kirenin kolu yıkırı rağdı. Sağlık sandığı kavli yaptı mı ki? Hayır beni. Yine kim gerek? Hoş. Aytin. Ben yeri hatım oturtuyorum bir de yeri hatırlık ha. Kani, Sağ ol. Ha, men bu yerga eri, men bu yerga xotinim bilan o'tiribman. Qolgan erkaklarning yonidagi ayollar ham o'zining xotinimikin deb o'ylayapti. Qo'yil mana. Yana nima? Men chiroyli opamizdi. Qani. Chiroyli opangizdi? Yaxshi. Men bu yerda konsert ko'ryapman, ish qilib erim yo'qda konsert ko'rsatayotgan bo'lmasmi? Nasıl buldu izi? Siz ketip olmayız izi. Biz iz kılamız iki olmuz. Ketiş yok. Ben siz yaptı yakışı fikir etme akşama. Tek. Şu yerden buranda eğer tengimini tabi etseniz ben hani buydu okuman. Haaa. Kudağında mı gider miydik? Ya siz mi? Doğru düşünün. Benim sizge uzumuzda sayı aramızdan beri atap koygan beri. Çıraylı mı? Numara yapsız. Mars gözeli 2010 turnu kalıbı. Gelişken mi? Kamatları gelişken, çıraylı, yüz görünüşleri güzel. Mani kurun, onu kurun. Ya şart demez. Ben uzun hatunum var. Güzel hatunla beraber bu sakinden yakışıyorum ben. Doğrusu ne çıkıyor? Olmayın. Hatunların sır saklaştı bilmeydiğin hatunlardı. Ne demek ki sır saklaştı bilmeydi? Sizler de bilemeyin ki. Sizler de erkeklere kapırılgın gap bu kulağdan kırıp bunun üstünden çık gitti. Doğru mu? Tek. Ayollarına kapırılgın gap iki ile kulağdan kırıp ağızdan çık gitti falan. Tek. Bizler de anlatamaz. Bizler de ayollarına iki ile kulağdan hem gap kira diyor. Bunu tepeden yukarıya çık gitti. Halka takamaydı. Yakamaylık ya. Topamız bir kalma körme dinleyiniz topamız. Prostate kızıl değil mi? Oyla ki kendine kim bir gelecek doğum için gerek bir fazla zahar nasıl değil mi? Albette. Kana kapına dendi bu oyunu ben. Hop. Ya ben ciddi soru yapar sizden. Benim ciddi et yapar şu. Hop. Ne ol ya kolin diye? Ya ben ne kadar yaptım? Yakşayan bir demez ya. Ya? Ye, ben sende ye. Adam bu mehar bala böyle sana kuldüremem de şu ahol. Ye, sokup ya. Bari sen adam bu mehizan eken sen. Ye. Şunca bana kap kattı adam ki geçim gireliyim. Bari. Hey! Şatallı değil ben. 25 yıllık ortağım. Ortalığımı ne kılamız? Şunu başına kumunu kütardı bir vakit gereği. Umeyse sizler koşuk eşit burasılar. Bugün bizde konsertimizde, şu 25 yıllık icadımızda 1. Mart'ta biz uzumuz toğulup üstken tümen, Ürgüt tümenle icatkarlar iştirak etti yaptı. Bana bu başta koşuk etken Şerali Bahreli hep degen yigitem uzumuzda Ürgüt yigiti. Bugün bundan bir gelikte biz uzumuz Tetapoya bugün icatkana Ürgüt'teki şu 5 kasak faktör etnografik ensemble bugün bizde mihmanımız. Demek keliler hazır sizlerden itibarlarınca, sizlerden hükümlerinca, Urgut'daki demek farklılar, 5 kasek farklılar etnografik ensemble, hem de Şerali Bahreli'yle yaptı. Havala kalemiz, şurayla kasekler bilen, bu kelime hazır. Merhamet.